Oltinchi filialimiz Bunyodkor mahallasida ochilmoqda. Aynan oldindan aytaman, narxlari qimmat emas. Bemalol mahalladagi barcha opa singillarimiz, aka ukalarimiz, kelin poshshalarimiz, qizlarimiz kelishingiz mumkin. Va yana bir yangiligimiz bor. Aynan bu filialimiz 10 avgustdan 10 sentyabrga qadar barcha konsultatsiyalarimiz bepul, bemalol kelib, ko'rikdan o'tib davolansangiz bo'ladi. 26 yildan buyon faoliyatini yuritib kelayotgan bu klinikadan shu paytgacha yomon gap, yomon so'z eshitmaganmiz. O'zim mana shu filialda 2-3 marotaba davolanganman. Xudoga shukur, mana kasallarimni davolab berishgan. Bu yerdagi barcha hamshiralar, doktorlar hammasi shirin so'z, hammasi mehribon, ovqatlari ham bir-biridan mazali. Bemalol kelib, davolanib, bularga o'zingizni sog'lig'ingizni ham, hayotingizni ham ishonsangiz bo'ladi. 24 soat ishlaydigan bu filialimiz chaqaloqdan tortib to yoshi katta qariyalarimiz uchun xizmat ko'rsatadi.